tirikchilik o'tib turibdi allohga shukur hukmdorim bizni xonim <mimitation> ijodi shu yerda to'plangan suv bilan mayda chuyda narsalarni yuvadi buloqqa borishiga ham hojat qolmaydi nechta bolangiz bor sultonim beshta bolam bor bir do'stimiz vafot etgach uning bolasini ham oldik beshta bolamiz bor osiyoxonim bizni bolalarni bu yoqqa chiqar mana man buni ham olib ket qani kelinglar kellsen ham kel buyoqa o'tir ha barakalla ko'z tegmasin ko'z tegmasin isming nima o'g'lim abdulla aziz o oh, ko'z tegmasin amakimning ismi ko'z tegmasin iso fandining nomini temir yo'l uchun xayriya qilganlar ro'yxatida ko'rdim bir ziyorat qilaylik dedim alloh rozi bo'lsin sultonim qaniydi yanada ko'proq bera olsak siz islom olami uchun kechayu kunduz mehnat qilib ter to'kar ekansiz musulmonlar tinchligi uchun doim oyoqda tik ekansiz biz qilgan ish arzimas yordam alloh rozi bo'lsin <sighs> isa afanda aytmoqchimanki shu temir yo'l bitgach oilangiz bilan birga sizni hajga jo'natsak sultonim xayriyaga bergan pulim bir kunlik ish haqqim hijozga borishim uchun yetadimi yetib ortib qoladi isa afanda keling sizga bir rivoyat aytib beray bobo Karonim fotih sulton mehmedxon Fatih Jami masjidini qurdirar ekan ishchilarni to'plab shunday deydi bu mening xayriyam o'zimning shaxsiy boyligimdan qurdiryapman hech qanday ehson qabul qilinmaydi bir ko'zi suv bo'lsa ham alloh ajrini bersin Amin. albatta kun issiq ishchilar charchagan hammasining tomog'i qaqrab ketgan bir keksa ona ularga bir ko'za qatiq bergan fotih Sultan mehmetxon tongda uyg'onib masjidga borgan ishchilarni to'plab kim ehson oldi deya so'raydi ishchilardan biri boshi egik holda oldinga chiqibdi men oldim hukmdorim debdi kun juda issiq edi tomog'im qurib ketdi keksa bir onaxon bir ko'zida qatiq berdi men ichib oldim debdi hukmdor tabassum qilibdi men buni kecha tushimda ko'rdim bolam debdi kecha tushimda ko'rdim savob tarozisining bir pallasida fotih masjidi boshqa pallasida bir ko'za qatiq baravar turardi debdi yo qudratingdan inchinun isa afandi allohning tarozisida miqdor muhim emas asosiysi ko'ngildagi samimiyat allohga omonat bo'ling Amin. Amin. allohga omonat bo'ling qani ketdik turinglar bolalar turinglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh allohga hamdlar bo'lsinki yurtimizda juda ko'plab masjidlar bino bo'lmoqda masjid allohning bayti allohning uyi masjid qurgan odam allohning uyini qurgan bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim allohning roziligini tilab bir masjid bino qilsa xoh kichkina bo'lsin xoh katta bo'lsin olloh unga jannatdan qasr bino qiladi dedilar shunday ekan aziz yurtdoshlar allohdan ikki dunyo saodatini umid qilgan aka ukalar mu'mina va muslima opa singillar ushbu masjidni qurilishida xayrixoh bo'linglar alloh barchalarimizni tavfiqda hidoyatda bar davom qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh